Assalomu alaykum kanalim a'zolari, hurmatli meni tomosha qilib turgan tomoshabinlar, kanalimga obuna bo'lmagan bo'lajak obunachilar, sizlar bilan yangi darsda ko'rishib turganimdan juda ham xursandman va bugun aylanma harakatning asosiy tushunchalaridan biri bo'lgan markazga intilma, tezlanish haqida sizlar bilan gaplashib o'tamiz. Demak, boshladik. Darsni noodatiy boshlashga qaror qildim. Bugun formulani o'zidan boshlaymiz va formulaga qarab tushunchalarni to'g'rilab, keyin uni ma'nosi mazmuniga o'tamiz. Markazga intilma tezlanish formulasi A M I bilan belgilanadi. Indeksda M I qo'yamiz, ya'ni markazga intilma tezlanish teng V kvadrat taqsim R formula bilan aniqlanadi. Bu yerda V'imiz oldingi darslarda ko'rib o'tganimiz aylanma harakatdagi chiziqli tezlik va R esa o'sha aylananing radiusi hisoblanadi. Ana endi bu markazga intilma tezlanishda qo'shimcha formulalarga e'tibor beramiz. Qo'shimcha formulasiga e'tibor beradigan bo'lsak, V barobar biz oldingi darsda ko'rganimiz obyektga R ga teng edi, to'g'rimi? Shu tezligimizni mana bu yerga keltirib qo'yadigan bo'lsak, markazga intilma tezlanishimiz teng bo'ladi. V ning o'rniga omega ko'paytirilgan R va shuning nimasi? Kvadrati bo'lingan yana bitta R teng. Kvadratni har biriga ochib chiqib radiuslarni bitta qisqartiradigan bo'lsak, omega kvadrat ko'paytirilgan R qoladi. Demak, bu markazga intilma tezlanishimizning ikkinchi formulasi. A m i teng omega kvadrat ko'paytirilgan r aylanish radiusi bo'lar ekan. Formulamiz mana shu. Ikkita asosiy formulamiz bu. Mana shu qizil bilan yozganlarimda ikkalasi bu markazga intilma tezlanish formulasining asosiy formulalaridan biri hisoblanadi. Demak, mana shu formulalar endi ma'no jihatdan o'ylaydigan bo'lsak, quyidagicha bo'ladi va doskaga diqqat bilan e'tiborni qaratamiz. Mana bu ikkita chizmaga diqqat bilan e'tibor qaratamiz. Jism aylanma harakat qilyapti. Mana bu yerda bu tomonga aylanma harakat qilyapti deb olamiz. Nima uchun ikkita chizdim? Ikkita chizganimning sababi ayni bitta harakatni ikkita chizmada tasvirlab ko'rsataman. Tushunish aniqroq bo'lganligi uchun. Markazga intilma tezlanishni ma'nosini tushunishlik uchun quyidagi chizmani chizib olaman. Qarang. Mana bu jism mana shu yerdan aylanishni boshladi deylik. Birinchi holatda edi. U mana bu aylanish radiuslari, to'g'rimi? Bu ham aylanish radiusi, bu ham aylanish radiusi. Mana shu birinchi holatimiz shu yerga to'g'ri keladi va chiziqli tezligimiz esingizda bo'lsa, radiusga perpendikular holatda yo'nalgan bo'lardi, ya'ni aylanaga urinma. Mana bunday holatda bo'ladi, to'g'rimi? V. Ya'ni bu radius bilan chiziqli tezligimiz o'zaro qanday edi? Perpendikular holatda edi. Shu aylanma harakat qilayotgan jism ikkinchi nuqtaga yetib keldi va bu yerda ham tezlik radiusga nima bo'lishi kerak? Perpendikular bo'lishligi kerak. Bu yerda V1 vektor deymiz, bu yerda esa V2 vektor deb olamiz. Keling, mana shuni keyingi chizmalarga xalaqit bermaslik uchun V2 ni bu tomondan yozib qo'yaman. V2 vektorimiz va bunis ham radiusga nimadir o'zaro perpendikular. Xuddi shu holatda endi ikkinchi nuqtadan jism aylanma harakatini davom ettirib, uchinchi nuqtaga yetib keldi. Alohida-alohida chizganimiz sababi chizmalarni to'liq tushuntirish. Hammasini bittada ifodalaydigan bo'lsam, ozgina qo'shilib ketadi formulalarimiz, chizmalarimiz qo'shilib ketadi. Shuning uchun alohida-alohida yozaman, lekin ikkalasi ham bitta harakat. Demak, bu yerdan harakatni boshlagan edi. Mana o'sha V1 vektorimiz radiusga perpendikular dedik. Ikkinchi holatda bu yerga yetib keldi va chiziqli tezligimiz radiusga perpendikularligini saqlab qolishligi kerak dedik. Mana bu V 3-chi nuqtaga yetib keldi deymiz bu yerda mana. V3 vektorimiz. Nima uchun bu yerda V1, V2, V3 deyapman? Biz o'tayotgan narsa bu aylanma tekis harakat haqida. Hozircha shuni o'rganyapmiz, aylanma tekis harakat haqida. Tekis harakat deganda tezligimiz nima bo'lmasligi kerak edi? O'zgarmasligi kerak edi. Oldingi darslarda o'rganganimiz kabi, demak, tezlik o'zgarmas edi tekis harakatda. Bu yerda ham mana bu tezliklarimizni son qiymatlari bir xil bu yerda, ya'ni modul qiymatlari bir xil mana.
Weber vektorining moduli, moduli degani son qiymat. Son qiymat o'zgarmayapti. V2 ning moduli va V3 larning modullari o'zaro teng, ya'ni son qiymat o'zgarmagan, faqatgina nimasi o'zgaryapti? Tezlikning yo'nalishlari o'zgaryapti. Bu vektor qilib berganligimning sababi vektor jihatdan yo'nalish o'zgarayotganligi uchun 1-chi, 2-chi, 3-chi deb oldim. Shunga adashmang. Lekin modullari, ya'ni son qiymatlari ularni bir xil, chunki tekis harakat deyapmiz. Hammasi V ga teng. Ana endi esingizda bo'lsa, vektorlar mavzusida aytib o'tgandikki, bir vektorni o'ziga parallellikni saqlagan holda xohlagan joyga olib ko'chirishligimiz mumkin degan edik va shu Weber vektorimizni mana bu yerga ikkinchi nuqtadan boshlab ko'chirsam ham bo'laveradi mana bunday. Mana o'ziga parallellikni saqlab qolgan holda Weber vektor bu ikkinchi nuqtamiz edi. Ana endi Weber vektorimizni yo'nalishi ikkinchi nuqtaga kelganda qanchaga o'zgardi? O'zgarishligi mana bu chiziqni ifodalaydi, mana bu vektorni ifodalaydi. O'zgarishligi delta V1 deymiz buni. Delta V1 V1 vektori, delta V1. Mana bu o'zgarish, ya'ni V1 vektor V2 nuqta V2 vektor tezlikka kelganda tezligining vektori mana shunchaga o'zgardi degan ma'noda. Bu yerdachi 3-chi nuqtaga aylanib 3-chi nuqtaga mana bu nuqtaga kelganda o'sha V1imizni saqlab qolamiz. Mana parallellikcha o'ziga ko'chiramiz. V1 bilan mana bu holat parallel, ya'ni V1 vektorni o'zi parallel holatda ko'chirdik. Va bu yerda endi modul jihatdan tenglik uchun uzunliklarni ham bir xil qilib olamiz. V3 va bu yerdan endi 3-chi nuqtaga kelganda tezligimiz vektor qanchaga o'zgardi desa mana mana bu holat tezlik vektorining o'zgarishi bilan mana bu delta V2 vektor deymiz. E'tibor berib qarayotgan bo'lsangiz, delta V1 vektor bilan delta V2 vektorimiz nima emas? O'zaro teng emas. Bu sal kaltaroq, bunisi esa uzunroq bo'ladi. Va hokazo mana bu yerga kelaversa undan ham uzun bo'laveradi. Va bu tomonga kelsa qisqaradi, uzun bo'ladi, qisqaradi. Mana shu tezligimizda vektorini o'zgarishi nima bo'lyapti? Farq qilyapti, bir-biridan farq qilyapti. Esingizda bo'lsa, tezlanishimiz bo'lardi, to'g'rimi? Tezlanishimiz bo'lardi va u delta v taqsim t degan edik. Xuddi shunday-a. Markazga intilma tezlanishi, demak delta v tezlik farqi hosil bo'lyaptimi? Mana bu yerda aylanma harakatda tezlik farqi hosil bo'lyapti. Vektor jihatdan bo'lsa, farqi hosil bo'lyapti. Demak bu yerda tezlanish bo'ladi. Albatta aylana bo'ylab tekis harakatda ikki xil tezlanish bor. U haqida to'liq tushuntirib o'taman. Birinchisi tangensial tezlanish, bizga o'rgangan mana bu formula orqali bog'lanadigan, bu 0 ga teng bo'ladi. Sabab tezlik o'zgarmas bo'lganda delta v qism 0 bo'lib ketadi. Ana endi bu qismcha bu vektor jihatdan tezlikning o'zgarishi nimaga olib keladi bu desa, biz o'rganayotgan markazga intilma tezlanishga olib keladi. Nima uchun olib keladi? Sababini mana shu chizmadan ana endi mag'zini aytaman. Mag'zi nimada? Mag'zi qara. V1 tezligimiz bilan agar jism to'g'ri chiziqli tekis harakatini davom ettirganda nima bo'lardi? Mana bunday hodisa yuz beradi, to'g'rimi? Mana V1 tezlik bilan ketyapti. Agar bu tezlik yo'nalishini o'zgartirmasa, to'g'ri chiziqli harakatini davom ettirsa, mana bu tomonga qarab harakatini davom ettirgan bo'lardi, to'g'rimi? Agar shu holatni biz ozgina qayiradigan bo'lsak, ya'ni qayirish qayerdan hosil bo'ladi? Mana ozgina buradigan bo'lsak, harakat yo'nalishini mana bunday qilib ozgina pastga buradigan bo'lsak, mana tezligimizni pastga buradigan qism mana ana bu qism, mana ana bu delta v bo'lyapti, bizga ko'ryapsizmi? Mana buni v2 desak, delta v vektor pastga burashga majbur qiladigan tezlikni o'zgarish vektori paydo bo'lyapti, tushunyapsizmi? Ya'ni jismni harakatini egrilantiradigan delta v vektor paydo bo'lyapti bizada, ya'ni qanaqadir tezlik bilan markazga tortadigan qism paydo bo'lyapti. Ana markazga tortadigan qism tezligini delta v qismi bizaga markazga intiltiradigan tezlanishni hosil qilib beradi. Markazga intiltiradigan delta v qism, chunki bizaga nima bo'lyapti? O'zgaryapti. Bir-biriga teng emas. Tezlanish qachon paydo bo'lardi? Tezlik o'zgarsagina. Bu yerda ham markazga intiltiradigan
trayektoriyani egrilantiradigan tezlik nima bo'lyapti? Delta V vektor tezlik bo'lyapti. Mana shu uchun ham jism aylanma harakat qilsa, umuman olganda mana shu delta V vektorni hosil bo'lishi evaziga trayektoriyamiz egrilanyapti. Agar shu trayektoriyamiz to'liq aylana shaklini oladigan bo'lsa, demak unda qandaydir bir tezlanish paydo bo'ladi. Umuman olganda mana shu to'g'ri chiziqli harakat qilayotgan jism tekis harakat qilayotgan ham bo'lsa ham baribir demak trayektoriyasini egrilantirish uchun tezlik vektorining o'zgarishi hosil bo'lyaptimi? Demak u yerda tezlanish ham hosil bo'lishi aniq. Demak tezlanish hosil bo'lishi o'sha jismni markazga tomon intiltiradigan, markazga tomon qayiradigan, markazga tomon yo'nalishini olib boradigan, tortadigan narsa markazga intilma tezlanish tushunchasini hosil qilib beradi bizaga. Demak, men aytmoqchi bo'lgan hozir shu, markazga intilma tezlanish formulasini keltirib chiqarmaymiz. Keltirib chiqarishlik ozgina murakkabroq bo'lgan limitlar mavzusiga borib taqaladi. Shuning uchun ham u mavzuni sizga tushuntirmayman. Kezi kelganda balkim alohida video dars qilib chiqarishligim ham mumkin. Lekin markazga intilma tezlanishni ma'nosini tushuning deb mana shunday holatda tushuntirishlikka qaror qildim. Markazga intilma tezlanishni boshqa formulalarini ko'rib o'tamiz. Esingizda bo'lsa, mana bu formulaga asosan omega barobar 2 pi nu formulani o'tgan edik, to'g'rimi? Nu bu yerda aylanish chastotasi edi, ya'ni 1 sekunddagi aylanishlar soni yoki umuman vaqt birligi ichidagi aylanishlar soni edi. Shu omega ifodamizni bu yerga keltirib qo'yadigan bo'lsak, markazga intilma tezlanishimiz quyidagi holatni oladi, to'g'rimi? A m i barobar mana bu narsani kvadrati bo'lgandan keyin 4 pi kvadrat nu kvadrat ko'paytirilgan r formulani oladi. Bu ham markazga intilma tezlanish formulasi sifatida qo'llaniladi. Ikkinchisi, yana omegani o'rniga qaysi ifodani qo'ygandik? Omega barobar 2 pi taqsim katta t davrini qo'ygandik. Davr nima edi? Vaqt birligi ichidagi aylanishlar soniga, ya'ni chastotaga teskari bo'lgan kattalik. Bir marta aylanish uchun ketgan vaqt edi. Esingizda, jism bir marta to'liq aylansa, mana shu yerda edi. Bir marta qaytib kelib, mana shu yerga holatiga qaytganda qancha vaqt ketdi? Mana shu davrni ifodalar edi. Bu yerda omeganing o'rniga yana kvadratini keltirib qo'yadigan bo'lsak, a markazga intilma tezlanishimiz teng bo'lib qoladi. Nimaga? Kvadratga oshirsak, demak 4 pi kvadrat taqsim t kvadrat ko'paytirilgan mana bu radiusimizning o'zi. Demak, bu ham bizga markazga intilma tezlanish formulasini berar ekan. Hozircha bugungi mavzuyimizda shu. Ha, yana bitta esimdan chiqib qolgan narsa, ma'zur tutasiz. Markazga intilma tezlanish, ya'ni ikkinchi nom bilan ham ataladi. Uni normal tezlanish deydi. Mana indeksiga a n qilib qo'yaman. N normal tezlanish mana. To'g'risiga yozib qo'yaman. Normal tezlanish ikkalasini ko'rganda bitta narsani tushuning, esingizdan chiqib qolmasin. Masalalar yetishda markazga intilma tezlanishni o'rniga normal tezlanish deydigan bo'lsa, bilingki, o'sha gap markazga intilma tezlanish haqida ketyapti. Normal tezlanish. Esingizdan chiqmaydi, tezlanish. Mana shu ifodalarni juda yaxshi o'rganib bo'ling. Bu tushunchalar sizlarga asqotadi degan umiddaman. Demak, hozircha bugun o'rganmoqchi bo'lganimiz shu. Ana shu 4 ta asosiy formulamiz mana, ulardan eng asosiysi mana bu ikkitasi. Bular esa shulardan keltirib chiqarilgan qo'shimcha formulalar va masalalar ichida juda ham ko'p kerak bo'ladi. O'rganmoqchi bo'lganlarimiz shu. Keyingi darsda sizlar bilan ko'rishguncha hozircha xayrlashamiz va keyingi darsda aylanma bo'ylab notekis harakatni o'tamiz. Hozircha esa xayr, salomat bo'ling.